Do'stlar, men haqiqatda sevib qolgan telefonni sizlarga ko'rsataman. Oppo Reno 7. Juda ham zo'r telefon. 2022-yil 4-fevralga, fevral kuni sotuvga chiqish boshlangan ushbu telefon 8 GB tezkor xotiraga ega, ya'ni operativniy pamyati 8 GB igravoy protsessorlar bilan jihozlangan va o'zini xotirasi 128/256 GB bo'ladi. Yana buni maqtashga arzigulik taraflari 108 megapiksellik kamera va old kameralari ekranda ichida joylashgan. Bular 32 megapiksellik kameralar. Bu ham selfie, ham video content oluvchilar uchun juda ham zo'r. Stabilizatsiyalariga gap so'z bo'lishi mumkin, ama stabilizatsiyalari juda ham kuchli. Dizaynlari bu alohida bitta dunyo. Bu ta'rifga til ojiz buni dizaynlariga ko'rib turganingizdek. Va eng muhimi, bu telefon 4550 amper va akkumulyatori juda ham takomillashtirilgan. Ya'ni 4550 bo'lgani bilan, lekin 5000 amperlik telefonlardan ko'pga yetyapti quvvati. 33 wattlik ultra fast charging bilan siz telefoningizni yarim soatdan oshiq muddatda 0 dan 100 gacha qilishingiz mumkin. Ya'ni 33 watt bu juda ham zo'r degani. Type C zaryadnik bilan jihozlangan. Audio sistemasi ham stereo, ya'ni ham asosiy kolonkadan ham quloq kolonkalaridan video ko'rganda, o'yin o'ynaganda ovozlar chiqib, sizni yana ham bir o'yindan lazzat olishingizni ta'minlab beradi. Va makro lenslar bilan jihozlangan. Endi siz bemalol yaqin masofaga olib kelib makro rejimidan ham foydalanishingiz mumkin. Bir so'z bilan aytganda, ideal telefon. Bu telefonni ishlatgandan keyin boshqa turdagi Androidlarni ishlatkilaring kelmay qoladi. Men shunga kafolat beraman. Ushbu telefonimizni zamon muddatlik savdo magazinlaridan ham onlayn ham do'kon o'ziga kelib xarid qilishingiz mumkin. Respublikamizning barcha nuqtalariga dostavkamiz mavjud va siz hattoki Qoraqalpog'istondan turib ham muddatlik to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Ekraninglar ostidagi link bilan bog'lanib, telefon orqali qo'ng'iroq qilib, bemalol qo'shimcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Biz sizga faqatgina eng yaxshilarini tavsiya qilishda davom etamiz.